Ya hormatlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qadirdonlar, jigarlarim. Qurbon hayit bayramingizlar bilan. Mana bugun 1-chisi, 1-avgust. Qurbon hayitining 2-chi kuni. Mana Sherzod aka bilan uylarda bir maza qilib osh harakati. Maza qilib dam olib o'tiribmiz. Har doim sog'-salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Mana Sherzod aka meshdi, maza qilib o'tiribmiz. Qormasinlar. Keling, siz ham olib qo'yamiz estaliga. Shu menga beraverishingiz. Qanaqasi bormi aylantirishga? Yo'q. Hozir mana. Yo'q, siz juda o'zgarib ketadi. Mana borib anaqa mazani bering. Salomat bo'ling. Bugun ham tavallud kunlari, tavallud kunlaringiz bilan. Rahmat. Salomat bo'ling.